Assalomu alaykum, aziz o'rtoqlar, yaxshimisizlar? Xayrli oqshom, tuzukmisizlar? Mana hozir bir guruh jinoyatchilar bilan birgaman. Jinoyatchilar boshlig'i. Aybim, san'at tanlaganimmi deb. Mana. Зато guruh boshlig'i. Ha. Hozir Ota, meni подписчиklari mana shunaqa gap so'zlar tursa, xop qolib turaverasizlar. O'sha mana o'yladim, bitta ochilyapti, yopilyapti, hech narsa qilmaydi. Faqat o'ylashyapti-da, men joyim olishmayapti. Mana miyamishda o'sha. Rejissor bo'lib ketsam, sizni birinchi olaman. Bo'ldi, do'st. Mana shu ahvol. Vaziyat og'ir. Hozir turish kerak. Emiratdamiz, ikki do'st. Bu kafe ko'pchilikka tanish. Chunki bu bizani bratimizniki. Bu haqda alohida video ishlaymiz hali, nasib.